vokal san'ati. Bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ijodiy ijrochilik, umumiy o'rta va o'rta maxsus, professional, maktabdan tashqari ta'lim muassasalari hamda musiqa va san'atga ixtisoslashtirilgan maktab va maktab-internatlarida pedagogik, ijtimoiy ma'rifiy, tashkiliy boshqaruv, ilmiy tadqiqot faoliyati, axborot tahliliy faoliyat. San'at sohasidagi tegishli jarayonlar, ijodiy faoliyat, mualliflik huquqi himoyasiga tegishli qoidalar, san'at sohasining axborot va dasturiy ta'minoti, yaratilgan asarlar va ularning targ'iboti, ijodiy g'oyalarini loyihalash va amaliyotga tatbiq qilish, o'quv-tarbiya jarayonlari. Vokal san'ati, akademik xonandalik, an'anaviy xonandalik, estrada xonandaligi ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat bitiruvchilari opera va musiqali teatr, maqom yoki estrada jamoasi, artist vokalisti, yakka xonanda, kamer xonanda, illyustrator, xonandalik fanlari o'qituvchisi kvalifikatsiyalariga ega bo'lishi mumkin.